Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, hurmatli ota-onalar. O'qish darsiga tayyormisiz? Barakalla. Diqqatingizni ekranga qarating. Aziz o'quvchilar, bugungi yangi mavzuyimizning nomi bilan tanishing. Pahlavon va shoir. Hamidjon Hamidov asari. O'quvchilar, yodingizda bo'lsa, biz sizlar bilan hozir buyuk ajdodlarimizga munosib voris bo'laylik degan mavzu ostida bo'limni davom ettiryapmiz. To'g'rimi bolajonlar? Demak, biz bu bo'limda buyuk alloma ajdodlarimiz haqida suhbatlashyapmiz. Ular haqidagi rivoyatlar bilan ham tanishib boryapmiz. O'tilgan darsda yodingizda bo'lsa, qaysi mavzu bilan tanishgan edik? Barakalla topdingiz. O'tgan darsda biz sizlar bilan Abu Ali ibn Sino haqida, ya'ni ibn Sino va tabib haqida rivoyat bilan tanishgan edik. To'g'rimi bolajonlar? Keling, ana shu mavzu yuzasidan sizlarga bir qancha savol topshiriqlar tayyorlab kelganman. Ketma-ketlikda ularga to'g'ri javobni berib borasiz. Bolajonlar, siz uyda berilgan matnni, ya'ni rivoyat matnini qayta so'zlab berdingizmi? Uni javoblarini daftaringizga yozib bo'ldingizmi? Barakalla bolajonlar. Keling, quyidagi topshiriqqa javoblarni ham topib boramiz. Birinchi savol. Tabib notanish kishining Abu Ali ibn Sino ekanini qanday qilib bildi? Demak, rivoyatda aytilgan tabib o'zining bilimdonligi, topqirligi bilan mashhur edi, to'g'rimi? Hattoki Abu Ali ibn Sino ham hayron bo'lgancha yoqasini ushlab qoldi. Demak, oxirgi savolda ibn Sinoni, ya'ni notanish ibn Sinoni tabib qanday qilib tanib oldi? Tomir urishidan tanidi, qonun kitobini olganidan tanidi, rang-ro'yiga qarab tanidi. Bilasizmi bolajonlar, tabiblar o'tgan zamonlarda kasallarni tomir urishidan qarab, uni kasalini aniqlab tashxis qo'yganlar. Demak, tabib ibn Sinoni tomir urishidan bilmabdi, rang-ro'yiga qarab emas, balki qonun kitobini olgandan bilibdi. Chunki qonun, tib qonunlari kitobining muallifi ibn Sinoning o'zi edi-da. Keyingi topshirig'imiz. Abu Ali ibn Sino tabibga nima uchun ofarin aytadi? Demak, matndagi ushbu parcha bu savolga javob bo'la oladi. Bolajonlar, o'qib ko'ringchi, sizlar ham shu javobni topdingizmi? Varoqlarining bir chetiga ko'zi tushgan zahoti kitobning qonun ekanini bilgan kishi albatta Abu Ali ibn Sino bo'ladi-da. Bo'lmasa kim bo'lardi deb javob beribdi. Abu Ali ibn Sino tabibning bu topqirligiga qoyil qolib, ofarinlar aytibdi. Javob tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi topshiriqqa diqqatingizni qarating. Ekranga diqqat bilan qarasangiz, o'rtada quyosh aks etgan va kunchiqar tomon so'zi yozilgan. Bu so'z bizni o'qigan rivoyatimizda kelgan edi, to'g'rimi? Qaysi joyda kelgan edi? Yodingizga tushdimi? Barakalla. Buni ham tabib ayolni tomirini ushlab turib, uylaringizning darvozasi kunchiqar tomonga qaraganmi degan savol bergan edi. Ana endi sizlarga quyidagi savol. Diqqat qilgan bo'lsangiz, ufqning to'rttala tomoni aks etib turibdi. Shimol, sharq, janub, g'arb. Demak, kunchiqar tomon deganda biz qaysi tomonni tushunamiz? Shu to'rtta tomondan. Topdingizmi? Qani javobingizni tekshirib ko'raylik-chi? To'g'ri javob sharq ekan. Kun sharq tomondan chiqar ekan. Barakalla bolajonlar. Topshiriq tushunarli bo'lgan bo'lsa, navbatdagi topshiriq. Matndagi ushbu gap kimning gapi? Siz matnni bir necha bor qayta o'qib, uni mazmunini oila a'zolaringizga so'zlagan bo'lsangiz, siz bu gaplarni albatta eslab qolgansiz. Kecha kechqurun xoroz go'shti yeb siz-a? Bu kimning gapi? Tabibning gapi. Kasal xotinning gapi, Abu Ali ibn Sinoning gapi, Yahudiyning gapi. Demak, kimga tegishli ekan bu gap? Yodingizga tushdimi? To'g'ri javobni topgan bo'lsangiz, javoblarni tekshiramiz.
Demek, keçe keç kurun xoraz goş deyip size degen gap. Dikkat kılın. Tabibinin gapi ekan. Demek bunu ham u ayolinin tomirini ushlab bilib oldi, to'g'rimi? Juda ham yaxshi. Aziz o'quvchilar, ana endi bugungi mavzuyimiz bilan tanishamiz. Pahlavon va shoir. Demek bugungi rivoyatimiz ham Pahlavon Mahmud degan ajdodimiz haqida ekan. Bu kishi haqida hozir biz qisqacha ma'lumotga ega bo'lamiz. Ular kim bo'lganlar? Keyin esa kitobdan matnni birgalikda o'qiymiz. Diqqat qiling. Pahlavon Mahmud ulug' shoir, mutafakkir, faylasuf Xivada tug'ilgan. Pahlavon Mahmud olim, shoir, kuragi yerga tegmagan pahlavon. Shu bilan birga postun do'st va tilpak do'st usta bo'lgan. Naql qilishlarcha Pahlavon Mahmud Eron va Hindistonda ancha yillar yashagan. Ma'rakalarda kurash tushgan va uni hech kim yenga olmagan. Pahlavon Mahmud oliy himmat, mard, saxiy, vatanparvar inson bo'lgan ekanlar. Demak, bugungi mavzuyimiz xuddi shu Pahlavon Mahmud, mard, vatanparvar yurtdoshimiz, ajdodimiz haqida ekan. Bolajonlar, matnni o'qishdan avval har doimgidek notanish so'zlarni belgilab borish uchun qo'lingizga qalam olib oling. Biz mavzu so'ngida lug'at ustida ish olib boramiz. Pahlavon va shoir. Hamidjon Hamidov. Mahmudning Dehliga safari Hind xalqining milliy bayramiga to'g'ri kelibdi. Odatda bunday ayyomlarda xalq sayillari, har xil tomoshalar musobaqalar uyushtirilar ekan. Mahmudning shahar chetidagi saroylardan biriga tushganini eshitgan sulton uni ertangi kurashda ishtirok etishi va yosh saroy pahlavoni bilan bellashishini so'rab odam yuboribdi. Mahmud yosh bahodirning izzat nafsiga shikast yetkazishni o'ziga ip ko'rmay, bu iltifotni rad etibdi. O'z marhamati qabul qilinmaganini eshitgan sulton g'azab otiga minibdi. Mulozimlar bu xabarni Mahmudga yetkazib, kurashda ishtirok etishini o'tinib so'rabdilar. U rozilik bildiribdi. Odatda bunday musobaqalardan oldin Mahmud ulug'larning qadamjolarini ziyorat qilar ekan. O'sha kecha ham shahardagi qabristonni ziyorat qilib yursa, bir ayol erining qabrini quchoqlab, "Ey Xudo, ikki bolam va erimni olding. Ertangi kun maydonda yolg'iz o'g'limni qo'lini baland qilgin", deb nola chekayotgan ekan. Mahmud bu xotin sulton saroyidagi pahlavonning onasi ekanini sezibdi. Ertasi kuni kurash maydonida Mahmud o'zini juda zaif va lapashang qilib ko'rsatibdi. Yosh bahodir 2-3 davradan keyinoq Mahmudni chirpirak qilib ko'tarib uribdi. Sulton bu g'alaba sharafiga katta ziyofat beribdi. Tantanalardan so'ng hokim boshchiligida arkoni davlat, barcha xizmatkorlar, mehmonlar fillarga minib o'rmonga, ovga jo'nashibdi. Changalzorlar orasidan ketayotganda bexosdan sulton taxtiravoni o'rnatilgan fil botqoqqa botib qolibdi. Ko'p urinishibdi. Filni loydan chiqaza olishmabdi. Shunda Mahmud xizmatkorlarga filning oldingi oyoqlari orasini kovlab bo'shatishni buyuribdi. Shunday qilishibdi. Bo'shliqqa katta bir kundani tashlabdilar. Mahmud ana shu kunda ustiga tushib, fil oyoqlari orasiga yelkasini qo'yib, bir zo'r bilan ikki oyog'ini botqoqdan bo'shatibdi. Fil o'zini o'nglab, halokatdan qutulibdi. Hamma mehmonning qudratiga ofarinlar aytibdi. Ovqatdan so'ng yana ziyofat boshlanibdi. Gap orasida sulton Mahmuddan.
Kecha maydondagi zaifligingiz bilan bugungi jasoratingizni qanday tushunsa bo'ladi?" deb so'rabdi. "Ey oliy himmat sulton, bu yigit bir bevaning yagona farzandi. Istiqboli porloq pahlavon, lekin hali tajribasiz. Men u bilan olishib, mayib qilib, umriga zomin bo'lishni istamadim. Ammo siz g'azablanganingizdan so'ng kurash tushishga rozilik bergandim", debdi u. "Tilang tilagingizni, nima istasangiz muhayyo qilaman", debdi sulton. "Menga hech narsa kerak emas. Sizning zindoningizda 200 dan ortiq yurtdoshim asir ekan. O'shalarni ozod qilsangiz, vatanimga birga olib ketsam, bas", debdi Mahmud. Sultan Bahodirga ot ulov, sarpolar beribdi va asirlarni hibsdan bo'shatibdi. Mahmud vatandoshlari bilan Xorazmga qarab yo'l olibdi. Mana aziz bolajonlar, sizlarga rivoyat yoqdimi? Siz rivoyat orqali va qisqacha ma'lumot orqali Pahlavon Mahmud kim bo'lganlarini bilib oldingiz, to'g'rimi? Demak, ular Xorazmlik Xivada yashaganlar. Ko'proq umrlari Hindiston va Pokistonda o'tgan va kunlardan birida Hindistondagi kurashda ishtirok etganlar. Bu qanday davom etganini siz bilib oldingiz, to'g'rimi bolajonlar? Biz yana bu mavzuni qo'shimcha topshiriqlar bilan bir zumda siz bilan mustahkamlab olamiz. Bolajonlar, ana endi diqqatingizni ekranga qarating. Bu yerda Pahlavon Mahmudning ziyoratgohlari, ya'ni qabrlari ko'rsatilgan. Demak, bu joy Xiva shahrida joylashgan. Xorazmning Xiva shahrida joylashgan. Aziz bolajonlar, ana endi sizlar bilan lug'at ishini boshlaymiz. O'qish daftarlaringizni, ruchkalaringizni tayyorlab oling. Birinchi so'z qadamjolar, ziyoratgohlar joylashgan yerlar, ya'ni maqbaralar. Sulton shahar hokimi. Biz bu rivoyatda Dehli shahrini sultoni haqida gaplashdik, to'g'rimi bolajonlar? Hibsdan, qamoqdan. Kunda, xoda daraxt bo'lagi. Kundadan Pahlavon Mahmud filni botqoqdan qutqarishda foydalandi, to'g'rimi? Mayib, jismoniy shikastlanish natijasida nogiron bo'lib qolish. Bolajonlar, notanish so'zlarni ma'nosini tushundingizmi? Juda ham yaxshi, ularni daftaringizga ko'chirib oling. Aziz bolajonlar, yozib bo'ldingizmi? Navbatdagi topshiriqqa o'tamiz. Demak, sizga tanish so'z sinkvein. Biz o'tgan darslarda bu usuldan ko'proq foydalanyapmiz, to'g'rimi? Demak, bu bizga o'tilgan mavzuni mustahkamlashda yaqindan yordam beradi. Bolajonlar, sinkvein deganda biz nimani tushunardik? Keling, bir bora takrorlab olamiz. Sinkvein so'zi, to'g'ri aytdingiz, besh qatorlik, beshtalik degani. Demak, birinchi qatorda bizga kerakli so'z. Pahlavon. Mavzuyimizdagi pahlavon so'zini oldik. Kim so'rog'iga javob bo'ladi? Ot so'z turkumi va otdan bitta qatnashyapti. Ikkinchi qatorimizda ikkita so'z qatnashishi kerak. Demak, u qanday so'z edi? Sifat, barakalla. Pahlavon qanday? Jasur, qanday? Mart. Uchinchisida esa nima qildi so'rog'iga javob bo'luvchi so'zlardan 3 ta, ya'ni 3 ta fe'l. Kurashadi, bellashadi, olishadi. 4-chi qatorda esa ushbu mavzuga oid bo'lgan, lekin pahlavon so'zi qatnashmagan 4 so'zdan iborat gap ishtirok etish kerak. Mahmud vatandoshlarini ozod qildi. Demak, bitta gap. Va so'nggi 5-chi qatorimiz bu ma'nodosh so'z edi. Pahlavon so'ziga ma'nodosh so'z, baquvvat ma'nodosh so'z. To'g'rimi bolajonlar? Demak, biz darslar davomida so'zlarni o'tilgan mavzuni mustahkamlashda ushbu uslubdan
keyin foydalana olar ekanmiz. Tushunib olgan bo'lsangiz, keyingi topshiriq. Diqqat qiling. Savol. Mahmud qayerga safar qildi? Ya'ni rivoyatdagi pahlavon Mahmud. Tehronga, Bombayga, Dehliga. Bolajonlar, e'tibor bering. Tehron qayerda joylashgan? Topdingizmi? Barakalla, Eronda. Bombay Hindistonda, doğru aytdingiz. Dehli ham Hindistonda. Demak, Mahmud ularning qaysi biriga boribdi? Dehliga safar qilgan. Va ushbu voqealar Dehlida sodir bo'ldi. Juda ham yaxshi. Rivoyatdagi ushbu parchaga savol tuzing. Demak, bolajonlar, sizga rivoyatdan quyidagi parchani keltiraman. Siz esa unga mos keladigan savolni tuzing. Diqqat qiling. Menga hech narsa kerak emas. Sizning zindoningizda 200 dan ortiq yurtdoshim asir ekan. O'shalarni ozod qilsangiz, vatanimga birga olib ketsam bas, debdi Mahmud. Sultan Bahodirga ot ulov sarpolar beribdi va asirlarni hibsdan bo'shatibdi. Mahmud vatandoshlari bilan Xorazmga qarab yo'l olibdi. Bolajonlar, ana shu kichkinagina parchaga qanday savol tuzish mumkin? Men bilaman, siz allaqachon savolni tuzib bo'ldingiz. Demak, savolni namunasini diqqatingizga havola qilaman. Pahlavon Mahmud sultondan qanday istagini bajarishni so'radi. Sizlarda ham ma'nosi shunga o'xshagan savol tuzgan bo'lishingiz mumkin. Aynan shunday savol emas, to'g'rimi bolajonlar? Ozgina farq qilishi ham mumkin, lekin ma'nosi shunga yaqin bo'lishi kerak. Topshiriqni tushundingizmi? Juda ham yaxshi bolajonlar. Ana endi aziz o'quvchilar, darsimiz so'ngida sizlarga quyidagi topshiriqni beraman va darsni yakunlayman. Bugun biz sizlar bilan alloma bobolarimiz, ajdodlarimizdan yana biri Xorazmlik pahlavon Mahmud haqida suhbatlashdik, to'g'rimi? Va sizga mustaqil berilgan Ibn Sino va tabib haqidagi rivoyatni ham mustahkamlab topshiriqlarni bajarib o'tdik, to'g'rimi bolajonlar? Juda ham yaxshi. Sizga topshiriq. Siz yana qanday vatanparvar, buyuk alloma bobokorlarimiz haqida ma'lumotlarga egasiz? Ana shularni daftaringizga yozib qo'yishni unutmang. Va quyidagi savollarga ham matnni qayta o'qib, javobini yozib qo'ying. Pahlavon Mahmud nima uchun yosh Bahodir bilan kurash tushishni xohlamaydi? Ikkinchi savol, Pahlavon Mahmudning kurashda yosh Bahodirdan yengilishi sababi nimada deb o'ylaysiz? Bolajonlar, bugungi mavzu sizlarga tushunarli bo'ldimi? Demak, Pahlavon Mahmud haqidagi rivoyatni bir necha bor o'qib, uni mazmunini oila a'zolaringizga qayta so'zlab berishni unutmang. Aziz o'quvchilar, shu bilan bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Kelasi darsda uchrashguncha sog' va salomat bo'ling. Xayr. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Navbatdagi darsimiz 4-sinflarda ona tili darsi. Darsga tayyormisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Barakalla. Unday bo'lsa, darsimizni boshlaymiz. Albatta, o'quv qurollaringizni ham hozirlab, ekran qarshisiga yaqinroq joylashib oling. Bugun biz sizlar bilan shakl bildiruvchi sifatlar haqida suhbatlashamiz. Avvalgi darslarimizda ham biz sizlar bilan rang, tuz va mazzatan bildiruvchi sifatlar haqida suhbatlashgan edik. Bugun esa shakl bildiruvchi sifatlar haqida yanada yaxshiroq bilib olamiz. Undan avval esa mustaqil berilgan topshiriqni tekshirib olamiz. 201-mashq. Rasmga mos mazzatan bildiruvchi sifatlar topib, birikmalar tuzing va yozing. O'ylaymanki, siz ushbu topshiriqni a'lo darajada bajargansiz. To'g'rimi? Endi yozganlarimizni yana bir bor tekshirib olamiz. Shirin olma, taxir behi, nordon anor, achchiq sarimsoq piyoz, shirin gilos, nordon olcha, shirin dovcha, nordon limon, shirin malina. To'g'ri bajaribsizmi?
biroz farq qilishi mumkin. Demak, siz iste'mol qilgan mevalaringizni qanday mazza tamligini juda ham yaxshi bilasiz. Siz mana shunga asoslanib yozgan bo'lsangiz, to'g'ri yozgansiz. Ana endi darsimizni davom ettiramiz. Har doimgidek o'tilganlarni takrorlab, bilimlarimizni mustahkamlab olamiz. Diqqat bilan tinglang. Men sizga ajoyib bir topshiriq tayyorlab keldim. Berilgan rasmga mos ta'rifni toping. Demak, rasmda ajoyib uy berilgan. Demak, ushbu uyga qanday ta'rif mos keladi? Diqqat bilan ta'riflarni bir bor o'qib eshitiraman. Achiq, foydali, xom. Keyingisi esa zirak, vafodor, aqlli. Dumaloq, kichkina, rang-barang. Tez yurar, uzun, zamonaviy. Keyingisi nafis, xushbo'y, chiroyli. Birinchi usulda berilgan ta'riflardan qaysidir biri mos keladimi? Yo'q deysizmi? Unday bo'lsa, ikkinchi tomondagilarni ham o'qib ko'ramiz. Milliy, chiroyli, bejirim. Keyingisi katta, hashamatli, baland, bahaybat, baquvvat, mag'rur. Keyingisi yashil, manzarali, tikanli. Va keyingisi mazali, qizil, mayda. Hozir men sizlarga ushbu ta'riflarni o'qishim jarayonida siz ikkinchi tomonda berilgan ta'riflardan ushbu berilgan rasmga mos ta'rifni ham topdingiz. To'g'rimi? Endi topganingizni tekshirib olamiz. Demak, ushbu bino katta, hashamatli, baland. To'g'rimi? To'g'ri topibsizmi? Juda yaxshi. Yana bir bor mana shu o'yinni bajarib ko'ramiz. Ana endi ushbu rasmda esa ko'rib turganingizdek archa rasmi tasvirlangan. Hozir men sizga o'qib eshitirgan ta'riflarimdan qaysi biri archa ga mos keladi? Topdingizmi? Unday bo'lsa tekshirib olamiz. Demak, archa yashil, manzarali, tikanli. To'g'rimi? Siz ham shunday topdingizmi? Unday bo'lsa, to'g'ri topgansiz. Endi keyingisini ko'rib chiqamiz. Ko'rib turganingizdek, ushbu ko'ylak. Ko'ylagimiz esa atlas ko'ylak. Ana endi ushbu berilgan ta'riflardan qaysi biri rasmga mos keladi? Chopingiz tayyormi? Unday bo'lsa, tekshirib olamiz. Demak, ko'ylak milliy, chiroyli hamda bejirim. To'g'rimi? Demak, biz ushbu topshiriqni bajarish orqali narsalarning belgilarini topishga harakat qildik. To'g'rimi? Endi darsimizni davom ettiramiz. Aziz o'quvchilar, daftarlaringizni oching. Topishmoqni o'qib, husnixat asosida yozib olamiz. Qat-qat quloq, dum-dumaloq. Ayting-chi, bu nima bo'lishi mumkin? Javobingiz tayyor, to'g'rimi? Ana endi siz topishmoqni matnini yozish asosida siz topishmoqni javobini ham topishga harakat qiling. Endi husnixat bilan ko'chirib olamiz. Yozishga ulgurgan bo'lsangiz, topishmoqning javobini tekshirib olamiz. Ushbu topishmoqimizning javobi bu garam, to'g'rimi? Ushbu topishmoqning javobini topishda siz qaysi so'zlardan foydalandingiz? Albatta, uning belgilari, ya'ni qat-qatligi hamda dum-dumaloqligi. Mana shu so'zlar asosida biz topishmoqning javobini osongina topdik. Endi darsimizni davom ettiramiz. Darslikdagi 202-chi mashq. Topishmoqni o'qing, javobini toping. Diqqat bilan tinglang. Topishmoqni o'qib eshitiraman. Dum-dum dumaloq, yum-yum yumaloq, ichi to'la havoyi, tepsam otar shataloq. Ushbu berilgan rasmlardan qaysi biri aynan men sizga o'qib eshitirgan topishmoqning javobi bo'lishi mumkin? Rasmlarni diqqat bilan kuzating va topishmoq matnida ishtirok etgan so'zlarni ham kuzating va
topishmoqning javobi bu koptok. To'g'rimi? Ana endi siz shakl bildirgan sifatlarni aniqlab tagiga chizing. Koptokning ko'rinishini tasvirlang. Biz rasmda ko'rib turganimizdek, koptokning shakli dum-dumaloq bo'ladi. Uning ichi havo bilan to'ldirilgan bo'ladi. Yerga ursak, osmonga sakraydi. To'g'rimi? Biz uning dum-dumaloq, yumaloq va ichi to'la havoyi so'zlari asosida topishmoqning javobini topishga harakat qildik. Demak, biz topishmoqning javobini to'g'ri topdik. Uning berilgan belgilari asosida osongina topa oldik. To'g'rimi? Endi siz ushbu topishmoqni matnini daftaringizga husnixat asosida ko'chirib oling. Yozishga ulgurgan bo'lsangiz, darsimizni davom ettiramiz. Darslikdagi 203-mashq. O'qing, matn mazmunini yong'oq haqida eshitganlaringiz bilan boyitib, qayta hikoyalang. Hozir men sizlarga yong'oq haqida ajoyib bir matn o'qib eshitiraman. Siz esa diqqat bilan tinglang. Tusi va ta'mi turlicha bo'lgan dumaloq, qattiq pochoq bilan qoplangan meva yong'oq deb ataladi. Ko'pchilik oddiy yong'oqni xush ko'rib iste'mol qiladi. Uning burushiq, mag'zi, silliq pochoq bilan qoplangan. Ba'zi yong'oqlar qisman uzunchoq shaklda bo'ladi. Qadim zamonlarda sharq hukmdorlari yong'oqni u o'smaydigan yurtlarning podshohlariga qimmatbaho sovg'a sifatida yuborishgan. Ushbu matn esa Gulxan jurnalidan olingan. Sizning vazifangiz esa so'roqlar yordamida ushbu matndan sifatlarni topib, o'zi bog'langan so'z bilan birgalikda ko'chirishingiz kerak. Shakl bildirgan sifatlarni esa tagiga chizib qo'yasiz. Sizlarga matn tushunarli bo'ldimi? O'ylaymanki, o'qishim jarayonida siz ushbu matnda qanday shakl bildiruvchi sifatlar borligini ham topdingiz. Ana endi siz mana shu sifatlarni o'zi bog'langan so'z bilan birgalikda ko'chirishingiz kerak. Bu esa sizga mustaqil topshiriq. Men esa hozir sizlarga yong'oq haqida ajoyib bir ma'lumotlar beraman. Yong'oqning qon oqishiga qarshi foydasi bor. Uning yog'i yaralarga malham bo'ladi. Murabbosi buyrakka foydali, gijjani haydaydi. Barginning shirasi iliq holda quloq ichi yeringlariga quyiladi va uni davolashga yordam beradi. Yong'oq mag'zi tarkibida yog', oqsil, temir va turli vitaminlar mavjud. Siz ushbu ma'lumotlar va qo'shimcha o'zingiz bilgan ma'lumotlar asosida mashqda berilgan matnni o'qib, diqqat bilan kuzatasiz va oila a'zolaringizga o'qiganlaringiz asosida qayta hikoyalab berasiz. Topshirig'im tushunarlimi? Juda yaxshi. Unday bo'lsa, darsimizga yakun yasab, sizlarga mustaqil topshiriq bersam. Darslikdagi 204-mashq. Berilgan so'zlarni o'qing, ular ishtirokida matn tuzing va yozing. Sifatlarning ma'no turlarini ayting. Sizlarga bir nechta so'zlar berilgan. Ular to'lqinli, baland, to'g'ri, katta, qiyshiq, keng, tor, dumaloq, egri, yassi hamda tik. Sizning vazifangiz ushbu so'zlarni ishtirok ettirib, ajoyib bir matn yaratasiz. Siz qanchalik ko'p kitob o'qigan bo'lsangiz, siz mana shunday matnlar yaratishga aslo qiynalmaysiz. Chunki ko'p o'qigan insonning so'z boyligi ham juda ko'p bo'ladi. Topshirig'im tushunarli bo'lsa, ana endi sizlar bilan xayrlashamiz. Mana aziz o'quvchilar, shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan keyingi efir orqali ko'rishguncha xayrlashamiz. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. Bugungi tabiatshunoslik darsiga tayyormisiz? Unda darsimizni boshlaymiz. Diqqatingizni ekranga qarating. Aziz o'quvchilar, har doimgidek sizlarga yangi mavzuning nomini tanishtiraman. Diqqat qiling. Bugungi mavzuyimiz O'zbekiston adirlari.
Demek biz sizler bilen yangi mavzu üstüde suhbatlaştan aldın. Sizge müstahkemleş üçün berilgen topşırıqını tekşirip alıştan başlayımız. Yadingizde mi? Biz otgen derste kaysi mavzu bilen tanışken edik? Top dengiz barakalla. Biz otgen derste çöller mavzusu bilen tanışken edik. Ve sizge kuyudagi topşırıqlar berilgen edi. Keling ularni yana bir bora yodingizga solib qo'yaman. Cho'l deb qanday yerlarga ataladi? Barxan nima? Taqir yerchi? O'zbekiston hududida qanday cho'llar bor? O'simliklardan qaysilari o'lkamiz cho'llarida o'sadi? O'lkamiz cho'llarining hayvonot dunyosi haqida nimalarni bilasiz? Ve so'nggi topshiriq, yozuvsiz xaritada o'lkamiz hududidagi cho'llar egallagan joylarni sariq rangga bo'yashingiz kerak edi. Men bilamanki, siz allaqachon ushbu topshiriq va savollarga javobni yozib, o'z vaqtida bajarib bo'lgansiz. Keling, biz ularni birgalikda tekshirib, bilimlaringizni yanada mustahkamlab olamiz. Demak, birinchi savol: cho'llar deb nimaga atalardi? O'simliklar yaxshi rivojlana olmaydigan qurg'oqchil yerlar cho'l deb ataladi. Demak, cho'llar bular yog'ingarchilik kam bo'ladigan quruq yerlardir. Diqqat qiling, ushbu tasvirda cho'llarning rasmi aks etgan. Cho'l qumli, gilli yoki toshli bo'lar ekan. Navbatdagi savolimiz: barxan nima edi? Yodingizga tushdimi? O'tgan darsda biz barxanlar haqida mavzuyimiz orqali hamda video rolik orqali tushuncha bergan edik. Yodingizga tushdimi? Keling, birgalikda javoblaringizni tekshirib ko'ramiz. Barxan deb qumli cho'lda shamol qumlarni suradi, ba'zida do'nglarni hosil qiladi. Bunday do'nglik barxan deb ataladi. Shamol tufayli turli shakllar vujudga keladi. Diqqat qiling, qumliklarda chiroyli tepaliklar, do'ngliklar hosil bo'lgan. Demak, bular barxanlarning ko'rinishi ekan. Navbatdagi topshiriqni javobini tekshirib ko'ramiz. Taqir yer qanday hosil bo'ladi? Demak, siz ushbu rasmda taqir yerni ko'rib turibsiz. Demak, gilli cho'llarda qotgan va yorilib ketgan joylarda turli shakllarni hosil qilgan taqir yerlar mavjud. Demak, ular xuddi shunday yorilgan shaklga ega bo'lar ekan. Aziz bolajonlar, navbatdagi savolimiz: O'zbekiston hududida qanday cho'llar bor? Demak, siz berilgan vazifani yaxshilab tayyorlagan bo'lib, savollarga javobni to'g'ri yozgan bo'lsangiz, ushbu savolga ham to'g'ri javob topgan bo'lasiz. Keling, birgalikda javoblaringizni tekshiramiz. O'lkamiz hududida Qizilqum, Ustyurt, Mirzacho'l, Qarshi, Qarnob cho'l kabi cho'llar mavjud. Cho'llarda yoz mavsumi 5-6 oy davom etib, havo harorati soya joyda plus 50 gradusgacha ko'tariladi. Qum esa plus 80 gradusgacha qiziydi. Navbatdagi sizlarga berilgan savol. Demak, siz bu savolga ham darslikdan foydalangan holda javob topgansiz, to'g'rimi? Keling. O'simliklardan qaysilari o'lkamiz cho'llarida o'sar ekan? Demak, rasmda ko'rib turganingizdek, ushbu tasvirda ko'rib turganingizdek, o'simliklarni nomi bilan tanishamiz. Birinchi rasmda yantoqlar, shuvoqlar, tereskanlar, to'rtinchisi jung'or gulsafsarlari, nashtarbark va meriendra. Cho'llarda bolajonlar o'simliklar turlari juda ham ko'p. O'z iqlimiga yarasha o'simliklar olami mavjud. Ular bilan tanishishda davom etamiz. Demak, cho'l yulg'uni, sassiq qavron, saksovul, juzg'un, quyon suyak va oqtikan kabi o'simliklar mavjud ekan. Mana bu keyingi tasvirimizda esa cho'llardagi hayvonlar rasmlari aks etgan bolajonlar. Demak, ularning turlari ham juda ko'p bo'lib, biz bu yerda ba'zilarini eslab o'tamiz.
Cho'llarda yashaydigan hayvonlardan jayron, oq quyruq, qulon, tulki, chiyabori, qum mushugi kabilar yashaydi. Bundan tashqari sudralib yuruvchilar ham mavjud. Yodingizda bo'lsa, biz ular haqida video lavhada ham ko'rgan edik. Demak, cho'llarda yashaydigan ilonlarning turlariga to'xtalib o'tamiz. Ular bo'g'ma ilon, kapcha ilon, cho'l qora iloni va qalqon tumshuq ilonlar ekan. Aziz o'quvchilar, ana endi biz sizlar bilan cho'llar haqidagi bilimlarimizni mustahkamlab oldik. Bugungi yangi mavzuyimizning nomi. Darsning avvalida sizga e'lon qilganimdek, O'zbekiston adirlari. Adirlar deganda biz nimani tushunamiz? Ya'ni qaysi zonani tushunamiz? Ekranga diqqat bilan nazar solsangiz, juda ham chiroyli ko'rinish aks etgan, to'g'rimi? Tabiat ko'rinishi. Demak, o't o'simliklari bilan qalin qoplangan o'rmonsiz tog' oldi qirlar va past tog'larni adirlar tashkil etadi. Demak, adirlarda cho'lga nisbatan o't qoplami, o'simliklar qoplami juda ham qalin ekan. Chunki to'ppa to'g'ri topdingiz, chunki bu yerda yog'ingarchilik ko'proq, shuning uchun ham o'simliklar olami qalinroq joylashgan. Ana endi bolajonlar, sizlarga ushbu zona haqida qisqacha tushuncha berib o'taman. Mamlakatimizda dengiz sathidan 500-1500 metr balandliklarda joylashgan past baland do'ngli yerlar va tog' etaklarini asosan adirlar egallagan. Adirlarda cho'lga nisbatan o't o'simliklar ko'p bo'lib o'sadi, ya'ni qalin bo'lib o'sar ekan. Shuningdek, buta va daraxtlar ham uchraydi. Adirlarda yoz issiq bo'lib, yomg'ir kam yog'adi. Boshqa fasllarda yog'in tez-tez yog'ib turadi. Yillik yog'in miqdori 500 ming millimetr bo'lar ekan. Adirlar haqida ma'lumot berishda davom etamiz bolajonlar. Tog' etaklari ham adirlardan iborat. Hozirgi davrda adirlarning katta qismi o'zlashtirilib, ekin maydonlariga, bog'larga aylantirilgan. Bu joylarda shahar va qishloqlar barpo etilgan. Past baland do'ngli adirlar va tog' etaklarigina o'zlashtirilmagan xolos. Aziz o'quvchilar, shu bilan birga o'lkamiz adirlari turli xil o'simliklarga boydir. Demak, biz bu o'simliklarni ba'zi bir turlarini nomlari va tasvirlari bilan tanishib o'tamiz. Diqqat qiling. Quyidagi rasmlarga e'tiboringizni qarating. Birinchi rasmda ko'rib turganimiz isiriq ekan. Bolajonlar, siz isiriq nimaligini juda ham yaxshi bilasiz-a? Demak, isiriq bolajonlar g'uborlarni ketqizishda, mikroblarni o'ldirishda, bakteriyalarni yo'qotishda biz uni tutatishdan foydalanamiz, to'g'rimi? Demak, biz tutatadigan isiriqning asli ko'kargan holi ana shunday ko'rinishda ekan. Keyingi o'simligimizning nomi ikkinchi raqamda sebarga, uchinchisi esa jumagul, qoqqa o't, yovvoyi sabzi va sachratqilarning tasviri keltirilgan. Demak, bular adir o'simliklari ekan. Adir o'simliklarni sanashda davom etamiz. Ninabar gulsafsar, oq gulsafsar, lilulagriya, qizilcha, oq shiraj va omonqora o'simliklari ham mavjud ekan. Demak, o'simliklarni rasmlarga e'tibor bering. Bular sizga juda ham tanish bo'lgan lola qizg'aldoqlar, adir astragali, pushti tugmacha gul, silliq dalachoy va dag'al dalachoylarning rasmlari ham aks etgan. Aziz o'quvchilar, adirlarda dorivor o'simliklar hamda butalarning ham turlari juda ko'pdir. Demak, gazak o't, xapri, qarg'ajida, adir kavragi va oxirgisi turan g'il. Shuningdek, adirlarda namatak, do'lana, turangul kabi butalar, chinor, terak, qayrag'och kabi daraxtlar ham ko'p uchraydi. Ekranda siz ularni tasvirini ko'rib turibsiz. Aziz o'quvchilar, adirlarda bundan tashqari qo'y va ot sigirlarni
o'tlatishda adirlardan yaylov va o'tloq sifatida ham foydalaniladi. U yerda ot, qo'y kabi uy hayvonlari o'tlatiladi, ya'ni boqiladi. Bolajonlar, adirlardagi qushlarning nomlarini va tasvirlarini ham ko'rib o'tamiz. Demak, quyidagi rasmlarga e'tibor bering. Birinchisi, qora chittak, gaychka chittagi, lazarevka chittagi, katta chittak, zag'izg'on, qora yaloq, shama qora yaloq, sayroqi qora yaloq, ko'k targ'oq, oq bo'yinli bulbul va ko'k bulbullar. Navbatdagi tasvirimizda adirlarda uchraydigan yovvoyi hayvonlar aks etgan bolajonlar. Ularga diqqat qiling. Demak, siz yaxshi bilgan eng yirtqich hayvonlardan biri, to'g'rimi? Bu bo'ri, tulki, toshbaqa, yumron qoziq, jayra, bo'rsiq va tipratkonlardir. Bolajonlar, adirlardagi tipratkonlarning o'rni juda ham katta ekan. Diqqat qiling, chunki tipratkon turli zararkunanda hasharotlar va kemiruvchilar bilan oziqlanib, odamlarga foyda keltiradi. Shuning uchun bunday beozor va foyda keltiruvchi tipratkonlarni ko'paytirish va muhofaza qilish kerak ekan. Ana endi sizga adirda ko'p uchraydigan sariq ilon haqida ma'lumot bermoqchiman. Diqqat qiling. O'lkamiz adirlarida cho'llardagi kabi kaltakesaklar ham hayot kechiradi. Adirda eng ko'p uchraydigan ilonlardan biri sariq ilondir. Uni oyoqsiz kaltakesak deb atasak ham bo'ladi. Ilonlarning ko'zlari doimo ochiq yuradi. Lekin ushbu sariq ilonning ko'zlari esa odamlarni ko'rganda yumilib qolar ekan. U ham xuddi tipratkan singari zararkunanda hasharotlar bilan oziqlanib, odamlarga va tabiatga katta foyda keltirar ekan. Aziz o'quvchilar, mustaqil topshiriq berishdan oldin bugun sizlarga o'tilgan mavzuni eslatib, mustahkamlab o'tmoqchiman. Demak, biz sizlar bilan o'tgan darsda tanishgan cho'l zonasi va unga tegishli savollar bilan u yerda yashaydigan hayvonlar, o'simliklar olamini biroz mustahkamlab oldik, to'g'rimi? Va bugungi mavzuyimiz adirlar mavzusi bilan tanishib o'tdik. Demak, adirlar mavzusi bo'yicha sizga quyidagi topshiriqlarni beraman. Adir deb qanday yerlarga aytiladi? Ikkinchi savol, adirlarda hayot kechiradigan hayvonlar haqida nimalarni bilasiz? Keyingisi, O'zbekiston adirlarida qanday o'simliklar mavjud ekan? 4-chisi, tipratkonlar tabiatga qanday foyda keltirishadi? Va so'ngisi, adirlarda qanday foydali o'simliklar o'sadi? Demak, siz tabiatshunoslik daftaringizga bundan tashqari o'zlashtirilgan adirlarda yetishtiriladigan dala va bog' mevalarini nomlarini topib yozishingiz kerak. Buning uchun esa siz bolajonlar qo'shimcha adabiyotlardan ham foydalanishingiz mumkin. Aziz o'quvchilar, shu bilan bugungi tabiatshunoslik darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darsda uchrashguncha xayr, sog' va salomat bo'ling.